elliqala tumanida har bir yoshga bir gektar loyihasi bo'yicha ishlar amaliy tarzda davom etmoqda bunda tumandagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlari va ovul fuqarolar yig'inlarida istiqomat qiluvchi ishsiz yoshlarga fermer xo'jaliklari tomonidan yerlar ajratib berilmoqda xususan tumanning bo'ston shahridagi istiqlol mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 9 nafar yoshlarga fermer xo'jaliklari tomonidan 30 sotixdan yer ajratilib bandligi ta'minlanmoqda bu haqda mahalla fuqarolar yig'ini raisi bahrom bobojonov to'liq ma'lumot berdi muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan ikki ming yigirma birinchi yil ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida yoshlarga yer ajratish bo'yicha ishsiz yoshlarga mana bizni elliqqolot tumanimiz istiqlol mahalla fuqarolar yig'inida to'qqizta ishsiz yoshlarni ularga yer ajratib o'ttiz sotixdan bo'ston 64 fermer xo'jaligidan hosildor yerlardan yer ajratib berildi yoshlarimiz hozirgi kunda juda xursand ushbu yoshlardan biri suhrob azatovdir u bugun yoshlarga berilgan bunday imkoniyatdan juda xursand shu sababli ham o'ziga ajratib berilgan yer maydondan unumli foydalanib polis ekinlari hamda sabzavotlar ekishni boshlamoqchi issizadik yer berdi, yigirma sotikdan shu harakat etamiz poliz ekinlari akib ishsiz bo'lmaslikka shu otislarni akib xudo xohlasa shu yil poli zekinlaridan foydalanib shu hukumatga foydamiz tegib shunday sharoitlarni yaratib bergan muhtaram prezidentimizga katta rahmat aytaman yana bir fuqaro farhod qo'chqorov ham farzandi uchun yer so'rab murojaat qilgan bugun ular farzandi bilan birgalikda ajratilgan ikki sotix yer maydonidan unumli foydalanishga harakat qilishmoqda muhtaram prezidentimizni farmoniga asosan ellikqalat tumani hokimligi tomonidan yoshlarni o'z o'zini ish bilan band qilish maqsadida berilgan yerdan bizarni oilamizdan kichkina o'g'lima 20 sotix yaxshi yerdan yer ajratib berdilar xudo xohlasa bi shu yerga foliz ekinlarini akib xalqimizga arzon sifatli mahsulotlarni yetithitib berishga qo'limizdan kelganicha harakat etamiz shunday sharoitlar yaratib bergan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bo'ston shahridagi boshqa mahallalarda ham bunday ishlar to'liq amalga oshirilmoqda toshkent mahalla fuqarolar yig'ini oqsoqolining bergan ma'lumotiga ko'ra mahalladagi 12 ikki nafar ishsiz yoshlarga fermer xo'jaliklari tomonidan yer maydoni ajratib berildi mana bizning toshkent mahalla fuqarolar yig'inida ishsiz yoshlarimizga o'n ikki nafarga o'zini o'zi band qilish maqsadida mana yerlar ajratib bermoqdamiz hozir mana shu mana MƏLƏ bo'ston durdonasi fermer xo'jaligidan o'n ikki nafar yoshlarimizga yer ajratib berdik bularni endi kelgusida mna kuakda yetishib chiqqan mahsulotlarnimana bozorlarimizga chiqarishga ham o'z xo'jaliqlarini tiklashga yaxshi yordam qiladi degan umiddamiz bundan keyingi bu yoshlarimizni ishlariga omadlar tilaymiz bizlar mahalla fuqarolar yig'inlari raislari bularga qanday yordam bo'lsa hamma tomondan ko'mak qilishga tayyormiz toshkent mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi yoshlar va yoshlarning ota onalari ham bunday imkoniyatdan xursandlar <laughs> muhtaram prezidentimizning qarorlariga e, ko'ra tumanimizda ishsiz yoshlarimizga yer ajratilib ajratilibyotgan ekan shu men ham shu yerdan ballarimni farzandimizga e, yer oldim shunday sharoitni yaratib bergan muhtaram prezidentimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz albatta yoshlarga qaratilayotgan bu kabi e'tibor va imkoniyatdan unumli foydalanish har bir yoshning oilasiga qo'shimcha daromad kiratishni ta'minlaydi prezidentimiz chiqargan qaror bo'yicha yoshlarni ish bilan ta'minlash qarori bo'yicha mana shu prezidentimiz tarafidan hokimlik tarafdan ajratilgan yoshlarni ish bilan ta'minlash uchun ajratilgan yerdan shu yil xudo xohlasa akib foydalanib oilamizni poliz ekinlari bilan poliz ekinlarini ekib oilamizga daromad e, keltiramiz xudo xohlasa shu poliz de yerni o'rganib chiqib qaysi mos kelsa shu poliz ekinlaridan akib oilamizga qo'shimcha daromad etib shunday niyatdamiz xudo xohlasa bir so'z bilan aytganda esa har bir yoshga 1 gektar loyihasi orqali yoshlar ish bilan ta'minlanib qishloq xo'jaligidagi ishlar foizi yanada ortadi albatta